Balkondan chiqib devorga tomosha qilarkansiz. Revolyutsiya yo'lini topib yurib ol, asparini qilib qo'y deymiz. Yangicha stil shekilli bu. Ha, sutun bo'lsa shunaqa bo'lsa-da, derazadan chiqib balkonga sakrab sigaret chekkan ichki ketaverarkan. Pulingdan kelsa pulingni ichib ol degan bankomat ekan. Biz nogironlarga sharoit qilib berdik, qolgan nogironlar problemasi. Boshqa kamazdan ko'rsadan bunaqa xuni tekilmakda boru. Travmatolog xurdirgan shekilli bo'yinchadi. Oldin zina qo'yib, keyin ko'prik qilishdi, nima foydasi bor ekan? Noshukur bo'lmang, зато balkoningiz bor. U projektorlar kim xafa qildi teskari qarab olish. Зато turbani beatut olib o'tibdi. Poyezd yo'lini topib yursin o'zini problemasi. Zinaga chirib eshitdimi? Hatto stolbalarim qariganda inja qo'pol shekilli titrashgani ikki odam kulib kelishganmi? Kalize minorasidan ilhomlangan ustalar. Qaysi biri birinchi qurilgan ekan, a? Duxingizda chiqib ol degan zina ekan. Bu joyda santexnik o'zini ham yo'qotib qo'ysa kerak. Mana uni talant desa bo'ladi. Qamoqxonadagi jazolash kachiligi shekilli. Mana talant u, mana talant. Pedучилище bitirgan hafta birinchi ishi. Direktor telab bizga farqi yo'q degan ekan, temir yo'lchilar bizga ham farqi yo'q debdi. Santexnik akamiz kanalizatsiyaga ham debdi. Tunugani ham qog'oz qirqqandek qilishibdi o'zi ham, a?